Hurlik istadilar nafsga berib erk, sochilgan simobday uchdi xayollar. Erkaklar libosi bo'g'zigacha berk, yarim ochib qo'ydi ko'ksin ayollar. Ayollar ayol bo'lsin, erkaklar erkak. Qaydan uchib keldi qizil qarg'alar? Ularning ismini kim deyish kerak? Erkak qulog'iga taqsa sirg'alar. Suzilib gapirar ayol misoli, ayoldek raqs tushar o'ta xayoliy. Yangi zamonning yangi ayoli dunyo chappasiga aylanib ketdi. Bo'yanib, suzilib, yelkasin ochib, haromdan pul topib, vijdon.